Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Mana Moskvadan O'zbekistonga odam pochta olamiz, taksi xizmati, aka ukalar. Bunaqa mashinalardan navval Rossiyadan ketmoqchi bo'lgan aka ukalar, O'zbekistondan kelmoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, Kia Carnival, shunday комфортный mashinalarimiz bor, aka ukalar. A'lo holatda. Moskvadan O'zbekistonga любой точка siga pochta xizmatlari ham bor, aka ukalar. Ketmoqchi, kelmoqchi, pochtani yubormoqchi bo'lgan aka ukalar bo'lsa, O'zbekistonning 12 ta viloyatiga pochta xizmatlari ham bor. Moskvadagi musofirdagi aka ukalar bo'lsa, chiqaverasizlar aloqaga mana. Hozirda mana Moskvada turibmiz, данный момент. Shu ekranga nomerlar qoldiramiz, shofirlar nomerlarini qoldiramiz, adminlarini, aloqaga chiqaverasizlar mana. Только что pochtalarni hozir Moskvadan yig'ishtiryapmiz, aka ukalar. Mashinamiz mana Kia Carnival, 7 ta o'rindiqli комфортный mashinalar mana, aka ukalar. Pochtalarni уже yig'ishni boshladi, aka ukalar. Mana ochiladimi orqa eshik, shofir aka? Ochib qo'ying. Mana ichki holatlari. Mashinamiz endi shu jaydar, o'zimizni shu tirikchilikda yurgan mashina, aka ukalar. Mana pochtalar olingan. Pochtalar nechi puldan bo'ladi bu yog'i endi, shofir aka? Pochtalar, xudo xohlasa, 200 rubldan olyapmiz kilogrammini. 200 rubldan, ha? Rubldan kilogramm. Chiroyli qilib yetkazib olib borasiz, aka, xudo xohlasa. Olib boramiz. Manzildan manzilga 200 rubldan olyapmiz. Ekranlarga nomerlar qoldiramiz. O'zbekistonda 12 ta viloyatiga mana shofir akamiz o'zi aloqada bo'ladi har doim. Bunaqa mashinasidan 3-4 ta bor. Xudo xohlasa, mana Moskvadan shu ishlarni yo'lga qo'yib boshladi, aka ukalar mana. Ekranga ishonchli nomerlar qoldiramiz. Rossiyaning любой точка siga pochta xizmatlari bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Ekranga ishonchli nomerlar qoldiramiz, shu shofirlarni, adminlarini 24 27 aloqaga chiqaverasizlar, ishlab turadi har doim. Mana chiqilaveradi.